Hop, mana shu joyingda, hop. Endi hop yurmasdan tezroq o'yinga o'tamiz. Careless pass there. O'sha hozir ko'rsatgan anaqa fintim qilmadi. Birota ko'rmagandim, biroq ancha o'sha payt qilganimda ko'rgandi. Rodrigo, Mbappe, Rodrigo, Kaysing, Found an opening. Classic player, Mbappe. Team created that. Hech kim ko'rmay qoldi nima bo'lib ketganini. That goal Повтор ko'ramiz, xohlasanglar mana. Xohlasanglar mana bunda ko'ramiz. Endi mana bu yerga kelib, bu yoqqa tashlamoqchi edim, bilmasam bu yoqqa ketib qoldi. Keyin Mbappega uchib ketdi. Hop, mana 1-1, 1-1 vaziyat ketyapti. Goal in his side. Qarab. Hoppa! Pastdan qilganda balkim gol bo'lishi mumkin edi. Oh, that's a Ey, poor pass. yaxshi. Yo'q demadi, yaxshi. Passed around. Hoppa. Ko'ramiz. Ha. A precise pass. Aha, koptok. To'p ketadi. He loves to run with the Hoppa. ball. Ana. And it's Mana back to the senga, keeper. ana senga. Won the ball. O'zim g'alati chiqyapti. Fran Garcia birinchi golni urdi, ikkinchi degani ikkinchi golni urdi. Undan keyin esa Den Huijsen urdi, Den Huijsen. Ruschasiga e'tibor beraman. Ruschasiga etsa qanaqadir g'alatiroq ekan. Mbappe looks Hoppa. comfortable on the ball. Buni What a sevadi. chance! Hop, yurmadi. Sekin to'xtab anaqa qilmoqchi edim. Allo, YouTube'ga bo'ldi. Offside dedim, Mbappe endi offside emas, offside yo'q, hech emas. Speeding ahead. Surely now. Ha, yana shu. Fint gol urgim kelyapti. Chunki важный emas уже. Mana shu futbolchi urdi ekan. That ball wrong. Mana mana shu. Bilmasa agar boshini qotirdi jonim. E, пошёл oxiri. Is this a goal? Oppa. Mana agar hech kim ko'rmagan bo'lsa, man sababimmi? Hali ko'rmagan bo'lsa, mana. Hujum. Solmurod ham bor. Ko'rsanglar, Mbappeni o'zim olganman. Hech kim hech qanaqa akkaunt sotib olmaganman, o'zimniki mana. Birinchi darvozabonni eslay olaman. Zo'r kartochka edi, ko'k bo'lgan. O'sha anaqa nima edi oti? Vicario Tottenhamdan eslayapsizmi mana shu bugun. O'zi birinchi Vitinani olganman. Ham bo'lishi mumkin, Chouameni olgan bo'lishi mumkin deb o'ylaydi. Chouameni bo'lishi mumkin, Oblak olgandirman deb o'ylaydi. Yoki вообще Kamavinga olganman deb o'ylaydi. Solutmi? Lekin ular endi tushaganlardan aytaman. Alaba olgan bo'lishi mumkin deb o'ylaydi, lekin men birinchi bo'lib Vitinani olganman. Nimaga? Chunki undan Real Madrid futbolchisini olardim. Nega olmaganman? Juda yaxshi bilganlarim o'sha Vitinha bo'lgani uchun Vitinha olganman. Hozir esa mana hammasi bor. Bizani maqsadimiz yana kimlar aytaymi? Bizani keyingi maqsadlarimiz, Andre Lunin, Gonzalo Garcia, Endrikmi, Mastantuono, mana shularni olish niyatim bor. Aha. Yangi keyin hamma futbolchini olib bo'lganman, chunki keyin agar olmaganimda keyingi yil zo'r olardim. Vaqti kelganda olganman. Alvaro Carreras, Dean Huijsen. Mana shunaqa olganimni o'zimizdan birinchi kanalda bor. Futbol Show. Time for a fresh pair of legs here then. Mana Telegramda xabar. Bo'lmasam. He comes forward with the ball. Good defending. Uy. The fans are Qadrli. Ay. Yeb qo'ydik, do'stlar. Shu xato uchun ham almashtirdim. Adashdim. Almashtiraveraman. Bizga farqi yo'q deyishadi-yu. A poor performance today, but maybe they can get Do'stlar, Futbol Craft Show bizani kanalni bilasizlar. Bir o'zi agar boshqa o'zi просто YouTube'dan kelgan bo'lsanglar, well to win the ball back. Bizani birinchi kanalimizga, ya'ni mana bu yoqqa kiring, mana bu kanalga kiringlar. Hozir ko'rsataman. Mana shu yoqqa kiringlar hozir. Oy. Hop. Ya'ni katta qilib qo'ysam uzr. Hop, mana bu yoqqa kiringlar. Va bu kanalga. Bu ikkalasi ham bizani anaqa akkaunt. Fakelar yo'q. Chunki biza hali yoshmiz, yosh anaqalar. Hech kim bizani skopировать qilib o'tirmaydi. Hop. Mana sizlarga va trenddan mana sizlarga. Kim Jota, Mbappe, oho, ikkita, uchta. Mayli, tashlab ketganlarni almashtiramiz. Hop. Almashtirib bo'lib ko'rsataman. Bitta shoq qilsam bo'ldi уже. Ham bo'ladi. Voy. A, do'stlar, уже kelinglar mana. Hozir kimlar almashtirganini ko'rsataman mana. Состав endi bu men bilan ham charchagani keyingi o'yinga olib qo'ysam bo'lardi, lekin men olmadim. Chunki nima deydi? Voy. Vrachim bor, shuning uchun. To'rtta bor, uchta обычный, bitta редкий si bor. Barella, Barella. Qarang, qarang. Voba. A misplaced pass. Voba. Bellingham with a shot. Ko'rdinglar? Oh, what a goal! Просто. Huijsen assist qilib uzoqdan qaranglar. Mana. Oba. Mana shu bilan to'xtatgan. Voy. Burchak uchsa o'zi ham. Sal buyoqroq bersam bo'lardi, lekin risk qilmadim. This team are firing. Borgan joyiga deydi. O'yin tugadi. Internet qochishi. Hop, mana nihoyat ishladi. Hop. Mana. Uzrasi menga ko'p. Hop. Ha, voy. Ha, Bellingham bilan urmaganimda edi. Hop. Mana buni ochamiz. Sug'urtdan keyin. Voy.